28 million naqd pul beraman, bering. 500 ming so'm qo'yib sotaman. 1 million ham qo'yib sotmayman. Naqdida u, naqd shirin hamma narsa. Sharon keldim aka, 30 niyatim bor. 30 Yurak yoqqani uchun aytyapman, Lochinbek. Akajon, yani 30 dan ziyod 30 sotaman keladi, bu siz nima mashinadan To'xtab qoldi. Yurak bosib qoladi. Sharon keldim aka. 12 polni kraska utilitlarcha almashgan zo'r narx bo'ladi, bering. To'ppa to'g'ri aka. Akajon, zo'r narx bo'ldi. Narx bo'lsa bering. Hech kim olmasa berdan o'zimizga. Guringni qilamizki, просто naqdga guring ketyapti-da. Xafa emas, zo'r suradi aka. Rosa ishib bitsin aka. Zo'r suradi. Lochin aka, siz ham bir marta kelgan, mard keling aka. 28 million zo'r so'radim. 29 million so'm aka sizga marka. 30 million sotmayman, bittaga. Ya, men o'zi 28,5 sotaman. 28 29 oy aka, gap. Yigirma Rozimisiz? Roziman aka. Baraka aka. O, 500 mingga qarab turibsizmi? Bu yoqqa keling. Bas. Bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Aka, qarang. 30 million kim olsa olsin dedim. O'zlarini holi qo'yib ketdim. Hozir men 29 ga oldim. 500 mingni qo'yib sotaman. 500 ming uchun olmayapsizmi? Bozorda qaradik. Rizq qilmagansizlar. Abzorini aytaman akalar. 2012 gibrid motorlari qilingan aka. Motorlar qilingan, polni kraska lekin aziz turgan. Orqasi yaxshi, uslutur qo'yilgan, mana shu tomondan tekkan aka. 29 million so'mga oldim hozir Lochin degan yigitdan. 29 million 500 bo'lib sizga o'tdi, siz shunga hozir 500 mingga rozimisiz menga? Qolayotgan 500 mingingizga. Rozi bo'ling. Nima ish qilasiz o'zingiz? Shopirman. Shopirsiz, ha? Lochin aka, 500 ming qo'yib sotdim. Roziman. Rozimisiz?